YouTube uchun. Avvalambor assalomu alaykum. Aka, yaxshi keldingiz? Charchamadingizmi? Qaysi tomondan keldingiz? Biz Izboskandan keldik. Izboskan, Paytada. Paytida bizni eng kamida 6 yilga obunachimiz. Bundan 2 yil oldin, 2 yil oldin avtosozga kelganda hammada ham propan qo'yib berishga kelganda men unamagandim. Aka lekin qayerga borib qo'ydirib olgan. Mana endi hozir vaqti kelib, propanni metanni yechdi, mana o'zini eski holatlari. Propanni ko'ryapsizlarmi, nima sababdan yechdi? Balon chirigan. Bunday holatda yurishlik mashina uchun ham, mashina uchun hech narsa emas. Odam uchun xavfli hisoblanadi. Sababi buni metanga qaraganda ancha yupqa bo'ladi. Shuning uchun bunday yurishlikni tavsiya qilinmaydi. Gaz qo'ydiryapsizmi? Birinchi o'rinda metaningiz bormi? Metanni yeching. Taylarni shumizatsiya qildiring yoki katta yorilib ketgan bo'lsa, svarka qildiring, albatta teshiklarni yo'qoting. Undan keyin propan qo'ydirib, taylarni shumizatsiya qildirib, hamma teshiklarni yopgan holatda eng yaxshisidan Gazprom servisiga kelib qo'ydiring. Shuning uchun bizga kelishni tavsiya qilamiz. Aka ham bizga xudo xolasi kelib, Nexia 2 mashinasi blok 6siga eng qizig'i 69 ming yurgan, o'zi necha ming yurgan olgansiz? 26 ming. 26 ming yurgan. Shunda 4 yilda, 5 yilda endi 69 ming yurgan bo'lyapsiz. Faqat anaqa parajniki minasiz. Hali bo'shaganida men eng qizig'i ash paytda 7200 ga olgan ekan, u paytda 9000 ga yangi Cobalt bo'lardi ekan. Eng qizig'i aka Nexia 2 ishqiboz ekan. Nexia 2 ni vinodigarlar bitta like bosib qo'yasiz. Chunki Nexia 2 ni fanati men ham ashlar qatoridaman. Chunki aytganimda aka men ham Nexia 2 minganman-da. Nexia 2 ni tezligiga, Nexia 2 ni ishqibozini, o'rnini boshqa mashina olganingizda ham bosa olmaydi. Nimaga? Bu Nexia 2 vinodigarlar juda ham yaxshi bo'ladi. Buning uchun sizlarga qandaydir fikr bildirishim shart emas. Nima deysiz? To'g'rimi? Masalan, mana aka Nexia 2 minyapsiz. Boshqa mashina minganingizda buni tezligini yoki qanaqadir zavqini beradimi? Yo'q. Bu maqtash emas, misol uchun o'zimni boshimdan o'tganlik uchun aytyapman. Yo'q. Nexia 2 baribir bo'ladi. Eng qizig'i hozir 69 ming yurgan. Bu mashinani bozorda aka agar tayyorlab olib chiqadigan bo'lsangiz, agar yana ozgina kosmetikasini qilib, shuni yaxshi pulga sota olasiz. Agar nima bo'lsa sotsangiz. Lekin akalar eng fullini propanni qo'ydik biz. Mashina motori yana ham xudo xohlasa uzoqroq vaqt akaga xizmatini qilib beradi. Qanchagacha minsiz hamda. Sifatli xizmatlar bo'yicha sizlar Gazprom servisiga tashrif buyuringlar. Sizlarning ishlarni ham cho'tki qilib, organ zapchaslar bilan qo'yib bitkizib beramiz. Bizning maqsad Asalga Andijon yo'nalishida Gulistonning yangi yo'lida Isuzu servisdan o'tganingizdan keyin o'ng qo'lda Gazprom servis yoki-da shunchaki Yandexga Gazprom servis deb yozing, albatta bizning maqsad kelib chiqadi. Dushanba kunidan to payshanba kunigacha ishlamiz, juma kuni damda yana shanba kunidan yana ishlamiz. Eng qizig'i shanba demoqchi edim, dushanba deb yoribman. Bosinglar akalar. Aka, xush kelibsiz. Rahmat.